Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlarim. Sizlar bilan Xabarchi.uz kanalida O'zbekistonda va dunyoda kuzatiladigan so'nggi yangiliklar. Biz o'z ishimizni boshladik. Azizlar, xabarlarimizdan to'liq ma'lumot olish uchun videoni oxirigacha tomosha qiling. Video ostida bir dona like tugmasini bosib, keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling. Bugungi dasturimizda kambag'al oilalarga qancha miqdorda nafaqa pullari to'lab beriladi? Batafsil videoda xabardor bo'ling. Kambag'allik chegarasidagi oilalarga nafaqa va yordam pullari 6 oyga tayinlanadi. Qaror bilan ijtimoiy reyestrga kiritilgan oilalarga nafaqasi va moddiy yordamni tayinlash va to'lash tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Unga ko'ra, kambag'allik chegarasidagi oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordam mazkur toifaga kiritilgan oydan keyingi 6 oy uchun tayinlanadi. Nizomda belgilanishicha, bolalar nafaqasi yoki moddiy yordam tayinlash uchun ariza Davlat xizmatlari markazi yoki ijtimoiy xodim orqali topshiriladi. Shuningdek, axborot tizimi ijtimoiy karta mobil ilovasi orqali mustaqil ravishda murojaat qilish ham mumkin. Har bir oilaga bir marta bolalar nafaqasi va moddiy yordam uchun murojaat qilish mumkin. Oyning 16-sanasigacha taqdim etilgan arizalar shu oyda 16-sanasidan keyin berilgan murojaatlar esa keyingi oyda ko'rib chiqiladi. Agar nafaqa yoki moddiy yordam tayinlashni rad etish uchun asoslar aniqlanmasa, to'lov ariza ko'rib chiqilgan oydan keyingi oydan yagona reyestr axborot tizimida avtomatik tarzda tayinlanadi va to'lanadi. Shuningdek, davlat ta'minotidagi oilalarga va kambag'al oilalar toifasidagi oilalarga nafaqa va moddiy yordam ular mazkur toifadan chiqqunga qadar tayinlanishi qayd etildi. Bolalar nafaqasi va moddiy yordam miqdori esa qonunchilik hujjatlari bilan belgilandi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Xayr, salomat bo'ling.